Aka, haqiqiy tezlikni his qilmoqchimisiz? 2.9 sekund 100 ga harakatlanish imkoniyatini beruvchi salkam 1000 ot kuchiga ega bo'lgan Zeekr Ultra Plus avtomobilimizni. Nimasan san? Bu apparatda tengi yo'q hozirgi kunda bozorda. Hozirgi kunda sotuvda yagona bo'lgan, faqat avtojahrda mavjud bo'lgan Zeekr 001 Ultra Plus 2026 yil avtomobilinglar ko'rib turganinglar просто bomba, звездный небо lariga e'tibor bering. Haqiqiy alkantara ishlatilgan, просто super. Salkam 1000 ot kuchiga ega 2.9 sekund, tasavvur qilasizlarmi? E'tibor berasizlar. Ko'rib turgan avtomobilinglar даже original karbon ishlatilgan. Просто super. Haqiqiy tezlik zavqi. Turishiga e'tibor bering, buni turishiga. Avtojahrda faqat sotuvda mavjud bo'lgan Zeekr 001 Ultra Plus avtomobilini. Qo'shimcha ma'lumot uchun pastda raqam qoldiramiz, ulgurib qolinglar, aka. Наличие da faqat bir donagina mavjud. Ko'rib turgan apparatingiz karaoke rejimlarigacha mavjud. Yana nima kerak? Bu apparat haqida ko'p gapirib o'tirish shart emas, buni bilgan biladi. Avlod yoqqanlaringiz kameragacha haydab ko'rsatib beryapti. Ko'ryapsizmi?